assalomu alaykum kanalimiz obunachilari sizlar bilan yusubboy yoqubov Sunshine Express kanali admini bu yalgi videomizda sizlarga ikkita pult haqida ma'lumot berib o'taman yangi modeldagi yangi dizayndagi Air Remote Mouse, ya'ni gapirib poisk beradigan ya'ni bundan tashqari mishka vazifasini bajaradigan va ko'plab funksiyalarlarni ko'plab funksiyalar kiritilgan pult haqida ma'lumot berib o'taman bundan oldingi videolarimizda mana bunaqa go'n s deb nomlangan giroskop pult haqida ma'lumot berib o'tgandim oddiy dizayn mana ko'rishimiz mumkin buni dizayni alohida boshqacha hisoblanadi hozir ma'lumot berib o'taman endi mahsulotni ochamiz ochganimizdan so'ng mana tashqi dizayni va buni ichida qo'llanmasi ham bor qo'llanmasi oddiy E, ikki varaq qog'oz bu jada katta qo'llanma emas hozir ko'rishimiz mumkin qo'llanmasi tashqi dizayni pultni ko'rinishi va funksiyalari mana e, play market va shunga o'xshagan funksiyalar bilan e, ta'minlangan ma'lumotlar bu qo'llanma chetga surib qo'yamiz endi pultni o'ziga keladigan bo'lsak pultni dizayni mana judayam yaltirab turibdi dizayni o'zgacha ichida usb nimasi bor mana dizayni ham boshqacha knopkani bosib orqali ochiladi va ichida ub dongle degan mana bunaqa qurilmani ulab ishlatishimiz mumkin hozir video davomida ishlatib ko'rsataman magiroskop funksiyasi bu yerda borini ko'rishimiz mumkin g o'ttiz s deb nomlangan model mana air learning ya'ni signal orqali boshqarishimiz ham mumkin yoki mana buni ulash bilan ham boshqarishimiz mumkin endi knopkalarni tuzilishiga qaraydigan bo'lsak yuqorida tv bo'limi o'chirib yoqadigan va mot ya'ni ovozni birdan o'chiradigan va chiqaradigan chapga yuqoriga o'ngga pastga knopkalari ok назад кknопкаsi masterl home ya'ni domoy knopkasi menyu internet ya'ni brauzer hrome yoki shunga o'xshagan internet brauzerlariga kirish uchun mo'ljallangan sizda qaysi biri bo'lsa keyin ovozni kuchaytirib pasaytiradigan gapirib поиск beradigan knopka keyin мышкa vazifasini bajaradigan knopka mana va kanalni o'tkazadigan knopkalar ro'yxati ya'ni televizor yoki ya shunga o'xshagan iptvlarni boshqarish uchun ask otadi bu va bu yerda esa hmm, videoni montaj qilayotgan paytda yoki bo'lmasa galereyadan videolarni ko'rayotgan paytda o'tkazib qaytaradigan va shunga o'xshagan pauza hamda stop degan knopkalar va pastda raqamlar va enter knopkasi va delete. ya'ni kerakmas yoki ya e, yozuvlarni tekstlarni o'chirish uchun mo'ljallangan videoni cho'zmasdan sizlarga bu pultni super funksiyali pristavkaga uylab ko'rsataman hozir ko'rishingiz mumkin mana bu yuzbni pristavkani o'ziga yub joyiga ulab ko'ramiz mana yuzb joyiga uladim va pristavkani qo'yamiz yugs im yetti deb nomlangan pristavka endi mana televizorimizni yoqib oldik menyusi va pultni orqasiga batareka ulaymiz ulagan zahoti сразу ishlab ketdi mana ekranda judayam sezgir pult pultni dizayniga e'tibor beradigan like bo'lsak usti гланцовый lak bilan qoplangan ya'ni judayam yaltirab barmog'iza сраzi qoladi ya'ni bu pult shaxsan o'zim uchun oldirdim shuning uchun paketdan olib bemalol ishlatshimiz mumkin ya'ni agarda bu pultni ishlatilgan ishlatilmaganligini bilishimiz uchun pultni mana bu ustidagi laki qo'l tekkan joyi srazi o'chadigan qilib yaratilgan ya'ni qo'l tekkan tekmaganini shu yerdan ham bilishimiz mumkin juda judayam sezgirligini mə, ko'rishimiz mumkin mayin boshqariladi ishlatish juda judayam oson qulay bo'lgan mana bu chap o'ng knopkalar esa YouTube da men xohlagan bir YouTube da videolarni qo'yib ko'rmoqchi bo'lsak misol uchun man pastda mana video mana chap knopkani yoki o'ng knopkani bossak mana 10 sekund o'tkazadi Mana 10 sekund o'tkazadi ko'rdingizmi o'n sekund o'tkazadi chap e, knopkani bossak esa o'n sekund yana qaytaradi ya'ni youtubeda e, bor bo'lgan e, funksiyani bajarish uchun mo'ljallangan bu knopka qo'shimcha ravishda işte. mana bu ovozni e, qo'yadi qo'yadiqo'ydi ovoz birdan o'chadi va bossak yana muti yonadi har knopkani bosganda bu yerda chiroq yonib o'chadi mana misol uchun e, bossak pultni chirog'i yonadi yashil chiroq yana yonadi va ok knopkasi bor o'rtadan bossak ekran yonadi ko'rishimiz mumkin aka bu yerda ovozni tiklab uchiradigan to'liq ravishda ishlayapti bu kanaldan kanalga o'tkazadigan bu hozir bu yerda emas ip hozir ip tvga kirsam avtorsский prава beradi shuning uchun kirmadim keyin bu yerda home degan knopka bor ko'rishimiz mumkin home degan knopkani bossak hamma narsadan chiqadi, ekranga qaytadi gapirib поиск beradigan knopkani bossak bu yerda открыть приложение youtube Ma. bosamiz va mishkani мышкаni yoqib o'chiradigan boak o'chadi bossak yana mishka yonadi va pastda e, raqamlar mana xohlagan bir raqamni bossak chiqib kelaveradi judayam ishlatish oson bo'lgan pult buni narxiga keladigan bo'lsak yugus kompaniyasining официальный pulti bilan narxi deyarli bir xil ikki yuz ikki yuz o'ttiz ming so'm atrofida bu pult sifatiga gap gə, bo'lishi mumkin emas məsə. maslahat beraman olishni e'tiborlaringiz uchun rahmat videomiz yoqqan bo'lsa layk like bosing kanalimizga obuna bo'ling talab takliflaringiz bo'lsa bemalol video kommentariyasida yozib qoldirishingiz mumkin bu pultni buyurtma bermoqchi bo'lsangiz, bermoqchi'agar topolmagan taqdiringizda, biz sizga доставка qilib berishimiz mumkin dostavka barcha viloyatlarga bor sog' va salomat bo'linglar pultni tashqi ko'rinishi dizayni Va hmm. yon tarafdan ko'rishimiz ham mumkin